Janob Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam merojdan tushaman desa, Hazrati 7-osmonda Ibrohim Halilulloh bizni millati boshi quchoqlab ko'rishib, nima bo'ldi bu yoq dedilar. Ya Ibrohim Halilulloh, Alloh taolo meni va ummatlarimga 50 mahal namozni farz qildi deganda, yo yo yo. Hozir fursat g'animat. Ey Allohning habibi, har qancha duoyingiz, erkaligingiz ketaveradi. Qayting Allohga yig'lang, sajda qiling, kamaytirsin. Men bilaman, odamlar dunyoparast, haligi ana qilib juda behuda umrini o'tkazib yuboradi. Bular 50 mahal nima deyapsiz, ular unaqaga unamaydi. Deganlarda qaytdilar. Alloh taologa sajda qildilar. O'sha maqom olida. Alloh taolo aytdi: "Ey habibim, 15 mahaldan kechdim, 35." Chiqdilar. Ha, yo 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 yo, 35 ham ko'plik qiladi. Qayting. Ming hijolat bilan borib sajda qilib. Allohga yalinverdilar. Yana 15 rakat mahalni kechib yubordi. 20 qoldi. Chiqqanlarda sevinib, "Voy, odam ham shunday sodda bo'ladimi? Bunaqa 20 mahal namoz o'qolmaydi, men bilaman, o'zim payg'ambar bo'lganman. Bu odamlar hech bunaqa emas u. Hozir maqomdan tushib ketmasingizdan oldin ularga rahm shafqat qiling, yalining." Yana hijolat tortib borib sajda qilib yig'laverdi. Ey Tangrim, o'zing kechirgin. Ey Parvardigor Alloh, men beadab kechirgin deganda, ey meni habibim, o'rningdan tur dedi Alloh. Ha, bu insoniyatlar meni mulkim-ku, buni bironta zot yarata olmaydi. Ota-ona tilni ham yemaydi. Agar Alloh nutfa solmasa, urug'ini solmasa, biz u chaqaloqni bir tukini ham yarata olmaymiz. U mulk meni mulkim deyapti. Meni san'atim, hali sen meni mulkim ustida shunaqa hijolat bo'lyapsan. Meni rahmatlarim bo'lsin senga. Sen hijolat top